Assalomu alaykum, yaxshilar, yaxshimisizlar? Hozir bojxona terminaldamiz. Bizga avtobus zakaz qilgan edik. Haqiqatan ham avtobusimiz keldi. Savdoga qo'ydik. Yaqin kunlarda nomerimni qoldiraman, aloqaga chiqing. Yaqin kunlarda bu narxi aniq bo'ladi. O'zicha narxi aniq emas. YouTube'ga yuklaganimcha narxi chiqadi. Tanishtirib o'taman. Qizil rangli avtobus. Tak. Balonlari old qismi bittadan, lekin orqa qismlari hamma qo'sh balon. Endi buni parametrlarini. Tak, o'zining og'irligi 7.5 tonna ekan. Invoyslari boshqa-boshqa. Xullas kalon. Ularimcha tushunmayman, lekin keldi avtobus. Uzunligi 2 avtobuslardan 2 etajli, pastda adashmasam 4ta, yuqorida 4tami, shunaqa mashina ketadi bunga. Yengil avtomobil ketadi. Avtobus davolni uzun haqiqatan ham. Endi bularning razmeri, po-moyim, hammasiniki bir xil bo'lsa kerak. Podyom qiladiganlari mana qarang, troslik. Tros bilan birga mana bu shtikeri ham bor. Stvol o'q bilan. Lisensiyasi bor. Mana stvollari. Так. Дополнительный сейф бор экан. Так. Bu yerdagi oborudniylar hammasini tushunmayman. Xullas kalon, kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqinglar. Bizga keldi. Endi nasib bo'lsa mana 280. Nima demoqchiman, endi nasib bo'lsa bizda avtobuslar ham savdoga qo'yilyapti. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqing. Biz avtobuslar, spes texnikalar va elektromobillar, hatto benzinda yuradigan gibrid mashinalar hammasini olib kelishni yo'lga qo'ydik. Hammaga yaxshi kayfiyat. Chao kakao. Kimga qiziq bo'lsa nomerga chiqinglar aloqaga.